o'g'lin qaraganimni himoyachim bo'lasan a? Sizni hech kim xafa qildirib qo'ymadi. Tushunmadimi? Xolangan ishini quvrarkan-da yo'ldi. Voy de, nima qilyapsiz? Ha, bolam nima ayib ish qildim? Anitni siqib ketyapsiz. Bolam qarichilik ko'rmay qolgandirma. Ha, ko'rmasangiz uyda o'tirsangiz bo'lmaydimi? Ha, tinchlikmi? U menga qaru. Hozi borib tez odamdan uzr so'raysan. Bo'lmasam uligini hech kim topa olmaydi. Xo'p, xo'p, xo'p. Amaki, iltimos o'g'lingizga yeting, uzr so'rayman men. Hozir meni bir narsa qilib qo'yadi. Bolam nima deyapsa, meni o'g'lim o'tgan yil avtohalokatda o'lgan. Sizni hech kim xafa qildirib qo'ymadi.